Mana bu videoni bitta ko'ringlar, o'rtoqlar. Ko'rib mazza qilasiz. Bitta stakan suvni ichib yubordimda, keyin ketidan yana bitta stakan suv ichib yubordim. Keyin ro'zadorligim esimga tushib qoldi. Nima bo'ladi? Alloh sizni mehmon qilibdi, dedim. Demak, ro'zam ochilmagan? Yo'q, ochilmagan. Rahmat, rahmat. Peshindan keyin yana telefon qilyapti. Qora aka, deydi. Peshinda hamma atrofimdagilar ovqatlanib o'tirdi. Men bemalol ular bilan ovqatlanib o'tiribman, deydi. U nima bo'ladi, deydi. Sizni esingizda yo'qmidi, dedim. Yo'q, ovqatlarni yeb bo'lganimizdan keyin yonimdagilar "San ro'za tutgan eding shekilli" deb aytib qolishdi. Qornim to'y bo'ldi. Qorin to'y bo'ldi. Ertalab suv ichuvdim, peshinda tushlik qilib oldim. Endi bu yoq nima bo'ladi, deydi. Siz bizani duo qiling, dedim. Siz bizani duo qiling. Allohga yaqinroq odam ekansiz. Kimni Olloh shunaqa qilib taomlantiradigan bo'lsa, yodidan ko'tarib qo'yadigan bo'lsa, Olloh o'sha odamni mehmon qilibdi deyiladi-da o'zi. Hatto bir kunda ikki marotaba yodidan qarang. chiqib qolsa ham. Ha? Endi lekin yeyotgan vaqtda yutar darajada turgan ekan. Chaynab qo'yibdi. Ro'zadorligi esiga tushsa, darrov og'zidan chiqarishligi kerak bo'ladi. Sharti shu. Lekin yeb bo'pti, ichib bo'pti, o'tirib ro'zadorligi esiga tushib qolsa, Alloh uni mehmon qilgani bo'ladi, ro'za ochilib ketmaydi.